Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi avvalida xodimlar tomonidan davlatimiz madhiyasi yangradi. Shundan so'ng kun tartibi bo'yicha Andijon davlat universiteti ijtimoiy fanlar kafedrasi dotsenti, siyosiy fanlar falsafa doktori Zohidjon Haytmatovning korrupsiyaga qarshi kurashish davlat va jamiyat yangilanishida muhim omil mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Unda korrupsiya har qanday davlat va jamiyatning siyosiy iqtisodiy rivojlanishiga jiddiy putur yetkazadigan hamda inson huquq va erkinliklarining poymol bo'lishiga olib keladigan jirkanch illat ekanligi, unga qarshi kurashda bugungi kunda davlatimiz rahbari boshchiligida bir qator islohotlar amalga oshirilayotganligi aniq misollar yordamida atroflicha ma'lumotlar taqdim etildi. Kun tartibida belgilangan ikkinchi masala bo'yicha Andijon viloyati qon quyish markazi bo'lim boshlig'i oliy toifali shifokor Gavharoy Bakir Oxunova tomonidan donor bo'lib kimningdir hayotini saqlab qoling mavzusida ma'ruza qilinib, donorlikning inson organizmiga foydasi, uning ahamiyati va qanday qilib donor bo'lish mumkinligi haqida batafsil tushunchalar taqdim etildi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma boshlig'ining yuridik masalalari bo'yicha o'rinbosari mayor Qodirjon Nomonov tomonidan O'zbekiston Respublikasi istiqbolli loyihalar milliy agentligining 2024-24 sentyabr kungi 10 sonli buyrug'ining mazmun mohiyati shaxsiy tarkibga bir qator misollar yordamida atroflicha yetkazildi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlari e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi.